Assalomu alaykum, azizlarim. Mehr haqida yana bir ash'or, tiriklik va umri aziz haqida ash'or. Mehrim ko'shkidagi oftobim manim, mehrim ko'shkidagi oftobim manim, yilday ukpar qanot humoyimsiz siz. Harir libos malak mohtobim manim, ruh tanimdagi begoyimsiz siz. Nozlar yarashadi tavus nigohlim, ishq andoza olar mehr o'tidan, siz mehr ishq otliq oftob qiyoslim, olam charog'ondir mehringiz qadar. Berborim ato etgan jon tanim, yerda yaralgan ishq osmoniy malak, gulshan aro gullar hurlar maskanim, ishqingiz o'tidan nurlanar falak. Mangu jismim aro ishq o'tini yoqqan, gullarga burkagan gul hayotimni, azizam borlig'i dunyolar qadar, oftobim mazmuni bor hayotimning. Duolar dunyolar mehringiz bilan oboddir, azizam bu bizning qutlug' hayotdir. Hayotday bu umri aziz sizu bizga, azizlarim, muborak va mukofot bo'lg'ay. Har bir insonning jismiyatida, ruhiyatida Alloh mehr ila yaratilgan, mehr ila yaratgan bir xilqat borkim, bu umri aziz cheksiz inoyat va mukofotlar ila Allohim muqaddas aylagan tiriklik, mehr otliq, ishq otliq, Alloh inoyat va mukofot aylagan noz ne'mat bo'lmish umri azizdir. Bu umri aziz sizu bizga muborak bo'lsin, azizlarim. Kirib kelayotgan ulug' ayyomlar, inshaalloh ro'zayu ramazonlar hamda ming oydan afzal qadr kechalari sizu bizga muborak va mukofotlar bo'lsin, azizlarim. Alhamdulillah. Mehr Dilnavo, Mehrniso begimdan eng qutlug' tilaklarim muborak sizga, o'zimizga ham. Tashakkur, azizlarim. Alhamdulillah.